Assalomu alaykum hurmatli Begotli aka-ukalar. Bugun yana Begot mashina bozoridagi mashinalar narxini chiqarishga harakat qilamiz. Ertalabdan turib olib, shuncha ommani ichiga kirib video qilishni o'zi bo'lmaydi. O'shaning uchun imkon boricha videolarga like bosib, kommentariy yozib tursalaring, bizga qanaqadir ma'noda motivatsiya bo'lardi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Men narx-navolarni tanishtirishga harakat qilaman. Yili 2012 oppoqqina Captiva 2 miz chiqqan. Kraskalar holati, orqa bagajda ozgina bor ekan. Kirishimiz bilan paroglar mana shu holatda. Ichki holati, rulimiz chiroyli holatda, tuning qilingan. Monitorlari bor, mashinamiz avtomat korobka. Chexollari koja chexollardan qo'yib qo'yilgan. Tepada lyuki bor, yoz kuni mazza qilib o'tirib haydarkansizlar. Nasib bo'lsa bosib orsalaring. Motor, korobka, hadoy hammasi yaxshi, olishli, minishli mashina ekan. Metan gazi ham bor ekan. Aka, narxi qancha buni? 9,5 ming. Bozor qancha qildi? Hal qilmadi. 9,5 ming. Sal kelishtirib beradigan joy bormi? 1-2 so'm emas, bir kelishtirib ayting, shu chiqishsin. 808 ga bo'ladimi? Bo'lmaydimi? Ko'yingiz ozmuncha tortdimi? 809 gachi. 9 bo'lsa berasiz. Akamiz kelishtirmayaptilar. 9,5 dan ozgina o'tib berar ekanlar. Telefon raqamingiz? 90lik 941 93 93. Akalar Captiva haydayman degan yaqinlaring bo'lsa shu videoni yuborib qo'yinglar. Like bosib qo'ying-da. Bosib olishli mashina.